Ey, yigitni guli. Biz bilasizmi, Millat Halini necha yilgi klienti biz? Assalomu alaykum. Men 1 yillik klientiman. Man 2 yillik klientiman. Man 3 yillik klientiman. Biz bugun gilam olamiz, 50% chegirma qilib beradi. Opajonlar, o'zi bizda gilom Eron bilan Turkiyadan прямой kelgani uchun o'zi ham arzon chegirmasidan. Lekin mayli, xohlasanglar bitta o'yin o'ynaymiz. Agar yutib olsalaring mani, mana shu Eron gilamini, 5 millionlik Eron gilamini sizlarga sovg'a qilib yuboraman. Xo'p, yutqizsa-chi? A, yutqizsalaring 100 ming so'mdan berasizlar-da. Roziman, boshlang. Ketdi, chimchiq, Chimchiq. kaptar, Kaptar. mishiq. Mishiq. Nechta oyog'i bor? To'rtta. Yutqizdingiz. Qoch, man o'ynayman. Toshbaqa. Baq baqa. Baq baqa. Ammezeri kim? Pochcham. To'g'ri javob berdim-ku. Ammezeri kim deb qaytarish kerak. Ikkalingni ham yoshlarga ham shan bo'lmaydi. Ikkalingni ham pulingni hozir olib beraman o'zim. Tayyormilar? Tayyormi? Yutqizdingiz, oposi. Tayyormilar deyishingiz kerak edi-da. Et siqilmanglar, opajonlar, Millat Halida shundoq ham 30% chegirmasi bilan gilamlar. Voy, Turkiya bilan Eronda eng oldi gilamlari chegirmada, скидка da sanalgan o'zi. Yuringlar, men sizlarga Turkiyaning yangi Loro Piano kolleksiyasini ko'rsataman, opajonlar, yuringlar. Shu jo'raganga yarasha pul ishlab oldim-u. Kelaveringlar, opajon, kelaveringlar.